Assalomu alaykum, e'tiboringizda xabarlar ma'lumot dasturi. Studiyada sizlar bilan Rahimjon Alijonov. Bugungi dasturimizda. O'sh shahrida ko'cha iti 7 bolani tishlab oldi. Tashmin otqandan qo'l tishladi. Qozoq prezidentining O'shdagi qurilayotgan maktabiga tender e'lon qilinmagan. Ya, ortada 220 o'rni qisqartib turib, bunday ortadan qancha joylar yuritasizlar? O'shda startup weekend yakunlandi. Yaxshi kreativ fikr biznes idealar bo'ldi, bu generator. 15-chi may kuni O'sh shahar 2-chi do'stlik hududiy kengashining Zavodskaya ko'chasida bir it 7 bolani tishlab olgan. Ertasi kuni mazkur rayondan bir Qurbonjon Dodxo ko'chasidan yana bir bolani boshqa it tishlab olgan. Hozirda ularning ahvoli yaxshi. Qopib olgan itlar ko'cha itlari bo'lib, hozirda ularni emlash hamda yo'qotish ishlari yurgizilmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Voqea shu yerda shu bolalarning ishtirokida 15 may kuni soat 17:30 chamasida sodir bo'lgan. O'spirimlarning aytishicha ular faqat o'ynab o'tirishgan, it esa bexosdan tishlagan. Biz onal yerda 800 o'ynatganda it onal yerdan chirqab keldim-da, sekinlik chirqab keldi. Ammo biz onal yerda o'ynatganda Rasul degan bob onal yerdan chiqib onal yerda turadi. An it osha kelib asilganda Rasul putmen tepdi. An tep onal yerga yig'ilib tushib Rasul da mustashib ketdi. Ammo biz qochib ketdi, qayra keldik. An ona qilmga da asildi. An qilmga asilganda qilmga asildagi ona munduska bo'lsa tashmen atganda qo'l tushdi oldi. Taşmen atıp koluna tişledi de kayra kaçıp mağasıldı. Ben kaçtım öyle. Buna kolum sipap ettik işte tırmanım ben. Görgümüz bir kolumda onun ayakları da cönlü türçüledi ama usurun cönlü. Ben gel, cerdan beri o koyumda gelsem mağasıldı. Ben taygalarım yolu tüştüm de ana kolumun tişte aldı. Ana kolum tişte aldı, ana tırmanım tişledi. An mağa cerdan verim de hakem geldik ama kolum tişte aldı. Bolalarning to'stop olanini mazkur hududda yashovchi Guljon Abdug'ulova ishdan qaytayotib ko'rib qoladi. So'ngra tez yordam chaqirib, u kelgunicha o'zi turmush o'rtog'i bolasi bilan birga birinchi yordamni ko'rsatadi. Biz o'sha skoriyni chaqirgandan keyin сразу o'sha itatarga domkomni chaqirdim, 2 domni domkom chaqirdik, itatar chaqirtirdik. Anim itatar keldi, tojo mana yerda izde bu itni topmay qoldik, biz qochib ketdi o'sha uydan o'sha it. Shundan so'ng bolalar tez yordam bilan nomer 1 oilaviy shifokorlar guruhining tan jarohat bo'limiga yetkaziladi. Ularga birinchi yordam ko'rsatilib, infeksiyaga qarshi ukol qilinadi. Mazkur bo'lim shifokori Isroil Azamjonovning aytishicha, murojaat qilganlarning orasida bitta it bir qancha bolani tishlagan hol ilk marotaba uchramoqda. Hozirda bolalarning ahvoli qoniqarli. Darulosi 3 oy ichida 6 ukol oladi, 6 vaksinasini jasab beramiz 3 oy ichida. Grafigi bor. Sxemasini har biriga qo'lga yozib berganmiz. Grafik sabulda tetib o'z vaqtida ukolga kelib tursalar yaxshi bo'ladi. Yil boshidan beri odamlar it tishlab olish bo'yicha 62 voqea ro'yxatga olingan. Bu voqeadan so'ng 3 kun davomida mazkur hududda 37 ta ko'cha itlari otilib, 62 tasi quturishga qarshi emlangan. Hozir ham otish ishlari davom etmoqda. Hozir mana yosh bolalar ekan, endi yosh bolalar teng bo'yda hozir mana yoz mezgilinda itlarni kuyga kelgan uvaqa. Баяқындай арғындаштыруу жолуна келген мезгилге туура келип калыпты. Ошон үчүн мен элем булар ойноп жүргөндө баягы иттер кызганып бири-бирине. Мойнун ушундай болгон. Анан муну кутуруп кетиптир ал дегенге айтуу мүмкүн эмес. Себебинде кутурду деп бул лабораториядан гана жыйынтыгы чыкканда гана айтылат. Жыйынтыгы чыккандан кийин айтылат. Мутахассислерге көрө көчө итлери бош жүргөн ва эгелеринин бефарклыгынан көпаймакта. Туй күчүгүн жолго таштап койду. Жейтин байлабай. Ал боюнча бүгүнкү күндө бизде административный кодекстин штрафтары жок. Итиңе намордуги жок, же бош жүргөндүгү үчүн штраф салынсын деген бир административный кодекс иштелип чыккан жок. Мына ушулар да керек эле да. Эгерде ким ити бош болсо, биз территориалдык советтин төрагасы менен кошо, участкалык милиция менен кошо барып туруп, ошого бир 10,000 штраф салганда, анан кийин итине болгон мамилеси өзгөрүш керек. Номер 2-чи Do'stlik hududiy kengashi yashovchilarining aytishicha, bolalarni tishlab olgan it otilmay qolgan. Mutaxassislar hozirda ko'chadagi ko'cha itlaridan ehtiyot bo'lishga chaqirishmoqda. Eslatib o'tamiz, O'sh shahrida yil boshidan buyon 839 it otilib, 591 tasi quturmaga qarshi emlangan. Hilol Ashurova, Azam Buzrekov, Intimoq. Bugun 19 may kuni O'sh shahar meriyasi onalarni bayram bilan tabrikladi.
Mer Aytmamat Qadirbayev shaharda yashayotgan 400 onaxonga har birining bahosi 500 lik sovg'alar topshirdi. Sovg'alar o'z shahrida yashab faxrli mehnat qilgan, davlat rivojiga hissasini qo'shgan onalarga hamda ko'p farzandni tug'ib tarbiyalagan qahramon onalarga bag'ishlangan. Shuningdek, bu yil o'z shahrining hududida yashagan 245 ta onalarga qahramon ona nomi ta'sis etilgan. Bundan tashqari 68 ona enedanqi medali bilan siylangan. 2012 yildan boshlab o'lkada onalar kuni May ayının 3-cü yakşambasında nişanlab kelinadi. Damdu tamakaşı, cağımdu manayı, acarlı cüzü, akıldığılığı, ay köndürlüğü, sarancaldığılığı menen özgöçülüngün enelerimizge, ece karındaşımızlarga, degele ayal zatın arlanan saltanatlı kündü belgile üçün sizler menen birgelikte çoğulu olduravuz. Ayal bu ынтымақты, достықты, сұлулықты даңадалаған ең ұйып, еш нәрсеге алмаштырғыз теңдеші жоқ инсан. Андықтан сіздер үшін құрматты өнелер, қаншалық мақты олса да, сыймықтаны сөзін айтсақ та аздық қылар. Бүгін үкіметтің осы облыстыдегі вәкілдігінде Jo'g'ri kengashining g'azna va moliya qo'mitasining ko'chma yig'ini bo'lib o'tdi. Kun tartibida bir qator masalalar ko'rildi. Ularning biri hozirda O'sh shahrida Qozoq prezidentining mablag'iga qurilayotgan 500 o'rinli maktab bo'ldi. Deputatlar tender e'lon qilinmasdan binoning poydevoriga sarflangan 30 million so'm mablag' qayerdan olinganligiga qiziqdi. Batafsil navbatdagi lavhada tanishamiz. Kun tartibida 2014 yil hisobotida respublika byudjetidan qaralgan xarajatlarni hisobga olish bilan mahalliy byudjetlarning bajarilishi bo'yicha ma'lumotlar aytildi. Avval qishloq hukumat rahbarlarining hisoboti tinglandi. Endi ma'lum o'tganda 2010 yildagi jamiyat byudjetining maqolasi yana 2014 yilga byudjetni aytib ketsam, Nukatır ayının Devam Kulat Vakfı'nda böyle hükümetin 2013 yıldaki cevgilik ücretinin girişinde karşılığının vardı kulakları boyunca 68 milyon, 368 milyon, 400 bin sonra aylık geliş sesiyasında bekletilgen. Yığında o şahırdaki ahamiyetli meseleler görülüp, asosiy meselelerinin biri o şahrinin Kerimimişke Kiçik Şaharçası'da Qozoq Prezidenti Nursulton Nazarbayev moddiy kömegide kuruluyotgan 500 o'rinli maktab kurulishining tender o'tkazilmay boshlangani sabab bo'ldi. O shaharda yil sayin maktablarning bola bog'chalarining yetishmasligi kuzatilmoqda. Maktablarni qurish uchun Qozog'iston tomonidan 10 million dollar yordam sifatida berilgan. Biroq berilgan pul ajratilmay turib, maktab fundamenti bitirilib 35 million so'mdan ortiq xarajat sarflangan. 5 million degan aqcha bugungi kunda bizning so'mga aylantirganda 250 million tegaragidagi so'm. Bugungi kunda bir tip o'y maktabni 50 millionning tegaragida qursa bo'ladi da, bizning bunday hisob bo'yicha. A bular 250 million so'mni bir ele maktabga bayog'inday odnovo istochnika deb turib, aqcha qotirilganga chein bir quruvchiga berib salgan buning uchun. Mana shu yerdan bizning korrupsiyalik sxemamiz tuzdan-tuz ochiq ko'rinib turadi. Maktabning qurilishiga yer jazoni o'tash koloniyasi yonidan berilib qolgan. Qurilishi yakunlansa, Nazarboyevni u yerga qanday olib boramiz degan deputatlar maktabni qayta boshqa yerga ko'chirish yoki o'sha yerga qurilishi muammo bo'layotganini aytadi. Biz endi buni oxirgacha yilik deb general prokuraturaga beramiz, boshqa dag'i organlarga berib, tekshirib yurgizib, kerak bo'lsa hukumatning janagi chiqargan izadno istochnika degan chechimin yo'qqa chiqartib, boshqadan bunday bir tender uyushtirib Мына бүгүнкү күндө биздин азаматтар көп, ошо 250 миллионго 5-6 мектеп куруп беребиз деген азаматтар чыгып атат. Мына биз ошого бир мектепти 200 миллионго, 250 миллионго кургандан көрө, 5 мектеп курсак, мына Ош шаарында мисалы үчүн мектептин окуучуларынын тагдыры чечилет деген ой бар. Шаар кеңеши раиси Жанубий пайтактка конкрет объект куруш үчүн маблаг жалп кылынмайапты дейди. Бишкек шаарынын жолдорун таамирлашка 30 миллион доллар бөлүнгөн. Aynı paytda o shaharga qarashli deyilganida pul ajratilmagan. Yeşil ödengelde gönül bölünmeyi tadı.
Ошол нерсе бизди өтө мындайча айтканда көңүл борборубузда. Ошон үчүн биз дагы ушул учур менен пайдаланып, жогорку кеңештин депутаттарына ушул боюнча кайрылып, бизге ош шаарына тиешелүү деңгээлде бир каржы булактарын аныктап беришсин. Тиешелүү деңгээлде мына өзүңүздөр билесиздер, көпүрө маселеси аябай көйгөйлүү болуп келатат. Ага болгону мына 40 миллионду бөлүп коюштур, каласаң же көпүрө сал, каласаң же мектеп сал дегендей мамиле болуп атат. Ошон үчүн мен ойлойм, бул мамиле туура эмес. Бизге жергиликтүү бюджетке, бюджеттен сырткары республикалык бюджеттен тиешелүү деңгээлде бир капиталдык салымга жардам бериш керек. Шүнингдек Ош ва Жалалабад шаһарларынын тикилеш давлат дирекциясы томонунан башланып битмай калган 11 объектке бу жылда капитал солуклар боюнча 67 миллион сом маблагы бөлүнгөн. Унун 20 миллион сомы Кеңсой массивиге ажыратылышы каралган. Эслатып өтөмүз, Казакстан президенти Нурсултан Назарбаев мамлекеттин жанубий хулудун коллаш максатында Ош шаһарында заманбап мектептерди куруш үчүн маблаг ажыратып беришин вада кылган эди. Шерзат Юсуф, Альбина Жолоева, Азам Бузреков, Ынтымак. Qirg'iziston va Xitoy hamkorlikdagi deklaratsiya qo'l qo'ydi. Prezident Almazbek Atambayev hamda Xitoy Xalq Respublikasining rahbari Si Szinpin 18 may kuni Shanghayda qo'l qo'ygan hamkorlikdagi deklaratsiyada ikki davlat bir-birlarining mustaqilligiga, hududiy yaxlitligiga ziyon yetkazuvchi hech qanday blok yoki xalqaro tashkilotlarga qo'shilmayotgani aytiladi. Qirg'iziston Xitoy hukumatini bir qonunli hukumat qatori, Tayvan Xitoy Xalq Respublikasining ajralmas bo'lagi ekanligini biladi. Ikki tomon xalqaro masalalarda teng huquqli prinsipida turib, kuch ishlatish, har qanday bosim hamda ekspansiyani qabul qilmaydi. Hamkorlik deklaratsiyasi aslida Qirg'iziston Xitoyga gaz quvurini qurilishini amalga oshirish borasida uzoq muddatga xavfsiz ishlaydigan barqaror gaz tizimini kafolatlaydigan mexanizm tuzilishi qamrab olgan. Xitoyda 18 may kungi bo'lgan uchrashuvda 7 hujjatga qo'l qo'ydi. Orasida Bishkek shahridagi yo'llarni ta'mirlashga Xitoy hukumati tomonidan qaytarilmaydigan mablag' ajratish haqida memorandum ham bor. Bundan tashqari Tashqi ishlar ministri Erlan Abdullayev hamda Xitoyning Tashqi ishlar ministri Van Yi sudlangan fuqarolarni bir-biriga o'tkazib berish haqida kelishuv ratifikatsiyalanganini protokol bilan berkitishdi. Almazbek Atambayev davlat safari bilan Xitoyga 17 mayda borgan. 21 may kuni prezident Shanghay shahrida Osiyoda o'zaro hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning 4-chi sammitiga qatnashadi. O'shga qachon gaz berilishi noma'lum. Buni birinchi vitse-premyer-ministr Tayirbek Sarpashev O'sh oblastining hamda shahrining faollari bilan yo'liqqanda bildirdi. Vitse-premyer-ministr fuqarolarni sabr hamda chidamlilikka chaqirdi. Anjuman davomi bilan xabarchimiz tanishtiradi. O'sh shahar kengashining deputatlari avvalroq hukumat rahbari Jo'mart O'tarbayevga gaz berishni tezlatish o'tinchi bilan xat yo'llashgan edi. 17 mayda Qirg'iziston Respublikasining birinchi vitse-premyer-ministri Tayirbek Sarpashev O'sh shahriga qilgan ish safarida zangaro olovning qachon kelishini aniq ayta olmadi. Ushuni siz aytib o'tdingiz, biroq bunday konkret turda bir yaqin orada qachon chechiladi? Biz oshoga bir ingaylab bir oshoga jarasha bir ish yurgizibmiz. Ma'lumot xarajatlarini o'tirganda esga olib, ko'p narsani bunday bir ochiq payqalanga diplomatik jihatdan da mumkinchilik bo'lmaydi. Ikki mamlakatning o'rtasida biz bilan Rossiyani emas, hem biz bilan O'zbekiston taraf bilan Qozog'iston taraf bilan Rossiyaning o'rtasidagi chorvalik, ekonomikalik, ha mumkin qanday bir siyosiy masala bo'lishi mumkin, shuni intensiv tur so'zlar yurgizilyapti. Hujumda mesela Sarim yetakchiligi Ulan Berdivayevich sizlarga aytma tentibay sizlarga qayrlarim, shahrliklarni shu savdoliqqa chiqaringizlar. Taq ma'lumot aytganga men kechaga ichinda dagi O'zbekistonning birinchi vitse-premyeri bilan sulushkunga harakat qildim. 3-4 yo'l harakat bo'ldi. Bir arqanda sabablar bilan bu so'z bugungi kunda mumkinchilik bo'lgan yo'q. Yig'inda shaharliklarga gazsiz yashash qiyin bo'layotgani, bu ishni tezlatish zarurligini aytib, masalani tez orada hal qilib berish so'raldi. Etaj uydagilar alar gaz svet menen tamoq jese bo'ladi. Bizning detsadlarda, maktablarda qancha bizning kelajak mundarimiz tarbiyalanadi. O'zingizlar bilasizlar, o'choqqa o't chaqqanda o'zi sanitsiya bizga yo'l bermaydi. Biroq ayla joqdim biz bugun shu yo'l bilan bolalarimizga tamoq berib o'tamiz. Tabiiy gazning yaqin orada berilmasligidan xabar topgan faollar Jallobodning Qo'chqorota shahridagi gaz rezervidan olib turish taklifini o'rtaga surishdi. Hadislardan so'raysiz deysizlar. Bu sizlar bilishingiz kerakda. Yerda je bor, je yo'q deb javob berish kerak. Bu ish kigizga yotgandir. Ammo eskiligi yetgandir, mumkin texnikal jihatdan mumkinchilik emasdir. Ammo bizda
болгону 30 миллион куб гана газ чыгат ошол региондо. Жанагы нефти кочкарат жакта. Ал деген ал биздин бир 5-6 күндүк эле запасыбыз. Мындай алганда Кыргызстандын потребностун. А биз 405 миллион кубка чейин биз керек дейбиз. Ошондуктан бул керектен бир гана бөлүгүн жабат. Стратегиялык бул маселелерибизди чече албайт. Yığınge Oş Oblısı'nın ve şaharının faalları, şahar kengeşinin deputatları katnaştı. Şahar ahalısı Kırgız gazını Rusya'nın Gazprom kampanyasıyla satıştan avval oylanıp, şartnama tuzuş kerek edi degen fikirlerine yetişti. Bugün kumuda alatkandan tömelerek bağımlen, bizge koyup veri boyunca aldın alı odası var. Ekinciden 600 milyon dolar menen biz göptürün gaz yetpegen yerlerimizde, gaz yetpegen şaharlarımızda, üyelerde çeyin investisiya kılgınlar odasını alışkan. Kuvayt'ı da 1 dolarla satıyorduk. 1 dolarla satkan yok biz. Кыргызча айтканда биз севин 600 миллион доллар сев алып атабыз да берген Газпромго. Ошондуктан бул инвестиция биз үчүн көбүрөөк керек. Йыгын давамында Тайырбек Салпашев чегара иттифакы боюнча хам маалымат берип, азырда жол картасынын иштеп чыгылганы, уну парламентке жөнөтүлгөнүнө 60 ке жакын канун кайтадан иштеп чыгылышын маалымдады. Дыйкандар чыгарган продукцияны албап туруп, Россия Казакстанга кете баштайт. Бааларын көбөйтүп туруп. И бизде мына жерде калган дыйкандар өзүнүн баасын ушул деңгээлге жеткириш үчүн көтөрөт. Жакынкы арада бизде кыргыз мамлекет биздин арызды көтөрбөйт. Ушул баа көтөрүлөт. Эмнеден кантип бул бааны компенсация кылат? Эгерде продукция кымбаттаса, айыл чарба продукциясы. Эл байыт социалдык маселени өзү чечкенге аракет кылат. Ошол эле кымбат сатып алган акчасына ошол өзүнүн баласын окутат, социалдык маселелерин чече алат. Салык базасы көбөйөт. Салык базасы көбөйсө биз бюджетке көбүрөөк акча түшөт. Көбүрөөк акча түшсө биз силердин айлыгыңарды көбөйтөбүз. И мамлекеттин мүмкүнчүлүгү да кеңейет. Шүндек биометрик паспорт чегара иттифакы кышлоо хожалыгы ва Ош шаардагы эстакада көпүрөгү боюнча маселелерди мухакима кылды. Yığından soň birinci vitse-premier minister gaz beriş boyunca sözleşmeler barayotkeni, yakın arada hal boladı degen fikir bilen sözünü yakulladı. 18-nji may kuni Qirg'iziston Xalqlar Assambleyasining Osh oblasti bo'limida o'lka janubidagi tatar va boshqirtlar nomli kitobning taqdimoti bo'lib o'tdi. Kitobda tatar va boshqirtlar diasporasi Qirg'iziston iqtisodini rivojiga qo'shgan hissasi, ularning Qirg'izistondan frontga ketgani hamda boshqa ma'lumotlar haqida so'z bo'ldi. Ochilish marosimiga Xalqlar Assambleyasi xodimlari, Rossiyaning Oshdagi elchiligining vakillari qatnashdi. Kitob 100 nusxada bosilib, unga Rossiya elchiligi moliyaviy ko'mak ko'rsatgan. Biz umid qilamiz ki, ilk kitobimiz mazkur ajoyib ikki xalq vakillarini bu hududga moslashuv tarixi borasida oz bo'lsa-da ma'lumot beradi. Qorasuv rayonining Saray qishloq hukumatida tozalik aksiyasi o'tkazildi. 3 oydan buyon davom etib kelayotgan tozalash ishlarini yakunlovchi tadbirga 1000dan ortiq maktab o'quvchilari ishtirok etdi. Umumiy 3 oy oralig'ida Qorasuvning Turatali bozoridan Saray qishlog'igacha 585 tonna tashlandilar tozalandi. Batafsil navbatdagi lavha orqali tanishasiz. Saray qishloq hukumatida toza rayon, toza qishloq va toza tashabbus nomli aksiya bo'lib o'tdi. Tadbirning asosiy maqsadi tozalikni saqlashdir. Unga tilga olingan qishloq hukumati g'aznasidan 641 ming so'm ajratilgan. Umumiy miqdorda 5750 dona ko'chat, uning 210 tasi igna barkli hamda 275 ta archa ekilgan. Bundan tashqari 2800 dona gul o'tkazilgan. Savoy kanali degan bizning chun kanalimiz o'tgan O'zbekiston kanalini O'zbekiston Respublikasidan qo'shilish O'zbekiston Respublikasiga o'tib ketdi. Shu kanalda bir necha yillardan beri to'tolib qolgan, eldan chiqqan yana boshqa yerlardan to'kilgan aql chikirlar bor. Shu aql chikirlarni bugungi kunda jishtirib, tozalab, boshqa joyga qo'yib Şol saydın boyunda tazılı boyunca işler yürüp jatadı. Aksiyada iştirak etken okuwçularının har biriga tashkilotchilar tomonidan bosh kiyim sovg'a qilindi. Bunga qishloq hududidagi 6 ta maktabdan 1000 dan ortiq o'quvchi va ishxonalarning xodimlari qatnashdi. Qo'm toza, inson toza, yer toza, oila hukmi toza, shahar uchun bo'lib o'tgan aksiyaga qatishdik. Bugun bizning gezegimiz kelgankan bizdan burada shaharda bo'ldi. Hozir saroy hukmatida bo'lib jatadi. Bizdan keyin shart bo'ladi. Maktab o'quvchisi Qutman Qodirov aksiya ishtirokchisi. U bu kabi tadbirlarni tez-tez o'tkazilishini istaydi. Negaki qishlog'ini toza bo'lishini xohlaydi. Bugun biz ushul do'stlarimiz bilan o'zimizning yashagan shaharni, ayildi tozalab, musorlarni olib, suv sep, ko'pchilikning yordami bilan tayyorlanib chiqdik hali.
Tozalik aksiyasi bundan so'ng Chungtaldiq, Sharq, Moda, Aqtosh qishloq hukumatlarida o'tkazilmoqchi. Kilola Ashurov va Azam Buzrikov intimoq. Qirg'iziston futbolchilari Falastin bilan bellashadi. Bugun ülke futbolchilari Maldiv orollaridagi Male shahrida boshlangan Osiyo futbol konfederatsiyasining chaqiruv kubogida ilk musobaqasini Falastinning tanlangan jamoasi bilan o'tkazadi. Bellashuv Bishkek vaqti bilan kechki soat 5 da boshlanadi. Osiyo chaqiruv kubogida Qirg'izistonning terma jamoasi A guruhida Falastin, Myanma va Maldiv orollarining jamoalari bilan kuch sinashadi. Agarda o'z guruhida 1-chi yoki 2-chi o'rinni egallasa, bundan so'ng chorak final bellashuvlarini davom ettiradi. Ulkaning tanlanma jamoasining tarkibida 23 futbolchi tanlangan. Ularning ko'pchiligi Dordoy, Abdishata, Alay klublarining o'yinchilari. Osiyo chaqiruv kubogining g'oliblari 31 mayda aniqlanadi. O'z shahrida yoshlarning biznes g'oyalarini amalga oshirishga mo'ljallangan startup Ukenta yakuniga yetdi. Eng zo'r deb topilgan qo'ziqorin o'stirish, to'y marosimlarini bezash, gul o'stirish kabi g'oya egalariga 250 ming so'mdan topshirildi. Startup Ukent Qirg'izistonda 2012 yildan boshlanib, o'z shahrida ikkinchi marotaba o'tkazilmoqda. Batafsil navbatdagi lavha orqali tanishamiz. O'sh shahrida tadbirkorlik bilan shug'ullanish maqsadida biznes loyihalar yozgan yoshlarga ko'maklashuvchi Startup Weekend dasturiga qatnashish uchun o'shlik Aygul Alikanova ham kelgan. U o'shda yangi siqilgan soklarni xalq orasida tarqatish va sotishni maqsad qilgan. Unga ko'ra, o'sh shahrida ko'plab tabiiy soklar sotiladi, biroq ular sifat jihatdan yangi tayyorlangan soklarga teng kela olmaydi. Olma, anor, ananas kabi mevalardan tayyorlangan yangi soklar odam sog'lig'iga ham juda foydali ekanini va o'sh shahrining 3 joyida savdo nuqtalarini ochishni rejalaganini aytadi qahramonimiz. Ideyani prilojit etdim. Proizvodstvo naturalnih sokov degan ideya bo'lchi, biroq biz uni kichkina o'zgartirib, fresh bar, o'shda 3 fresh bar ochamiz. O'sha yerda qalagan odam kelib, o'zining qalagan mumosini tanlab, o'shadan svежий выжатый, yangi sig'ilgan shireni ichsa bo'ladi. Qahramonimiz tilga olgan va boshqa loyihalar borasida batafsil ma'lumotlar hakamlar e'tiboriga havola qilindi. Bishkek, O'sh, Jalolobod oblastlaridan kelgan yoshlar ishtirok etgan tadbirda jami 46 g'oya tanlovga topshirilib, 10 g'oya final bosqichiga chiqdi. Tiplitsa bor bo'ldi, balkin o'sha qishda jangni o'g'ishi futbollar bilan qamsizlagan uchun shu tiplitslar demoqchi uchun mana bu yerda dağı arğanday biz жакшы креативдүү бир бизнес идеялар болду, бул генератор. Электрический жана башка нерсе менен колдонулган бир генератор да жаңы изобретение катары. Дагы бизде кандай идеялар болду? Бул ар кандай мындай дизайнерский мебель, то есть именно кыргызда колоритти болгон. Личное хозяйство, оно актуально чем? Тем, что, во-первых, помидоры и огурцы, они завозятся из Узбекистана, из Китая. И наблюдается рост болезней. G'oliblarga moddiy ko'mak bilan birga Bishkekdan kelgan maslahatchilar 2 oy davomida biznesni boshlashida va turli qiyinchiliklarga uchraganda maslahatlari bilan ko'maklashadi. O'shda g'olib bo'lgan jamoalar Bishkekda o'tkaziluvchi Startup Weekendda ishtirok etadi va Yevropada o'tuvchi tadbirda ishtirok etish hamda 1 million yevro g'olibi bo'lish imkoniga ega bo'ladi. Aytish joizki, 19 may kuni O'shda yakunlangan loyiha g'oliblariga O'sh meriyasi 200 ming so'm va boshqa turli tashkilotlar tomonidan qimmatbaho sovg'alar berilgan. Jalpi Qirg'izistonda anisinda O'sh shahrida shahrning o'sishini kuchaytirish uchun mana yoshlar sizlarning saningizdan cho'ng deb biz o'ylaymiz. Albatta, ushbu temaga yaqinlab suratgan bo'lsak, kichik yana shunday ele o'rta bizneslarni o'niktiruv bu O'sh shahrida bizning ekonomikamiz Loyiha so'ngida 1-chi o'rinni qo'ziqorinlar jamoasi oldi. Ular uy sharoitida qo'ziqorin o'stirishadi. 2-chi o'rinni to'ylarni bezash guruhi oldi. Ular to'ylarda turli dekoratsiyalarni yasash bilan shug'ullanadi. 3-chi o'rinni abadiy yashil izgirak guruhi oldi. Ular devor sifatida qo'llaniluvchi va turli dekoratsiyalar yasash mumkin bo'lgan o'simliklarni o'stirish bilan shug'ullanadi. 2-chi komanda 90 ming so'm, 3-chi komanda 50 ming so'm bilan taqdirlandi. Bundan tashqari Jaloloboddan kelgan va gul o'stiruvchi teplitsalar qurish bilan shug'ullanuvchi yana bir komandaga maxsus sovg'alar berildi. Sherzod Yusuf, Aybek Bedelbekov, Intimaq.
Shuning bilan xabarlar ma'lumot dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'lkamizda va xorijda kechayotgan tezkor xabarlar bilan 3W intimakeji sayti orqali ham tanishsangiz bo'ladi. Oilangizni tinchlik, farovonlik tark etmasin. Ertangi dasturlarimizda yana qayta diydorlashguncha xayr, salomat bo'ling. Oldinda sizlarni ob-havo ma'lumoti kutmoqda. Qirg'izgidrometning xabar berishicha 20-mayda vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik kutiladi. Havoning harorati Batken oblastida kechasi 13-16, kunduz 23-25 daraja issiq bo'ladi. Osh oblastida kechasi 14-18, kunduz 24-26 daraja issiq bo'ladi. Jalobod oblastida kechasi 14-18, kunduz 24-26 daraja issiq bo'lishi kutiladi. Norin oblastida kechasi 8-10, kunduz 16-18 daraja issiq bo'ladi. Talas oblastida kechasi 6-8, kunduz 18-20 daraja issiq bo'ladi. Issiqko'l oblastida kechasi 10-12, kunduz 17-19 daraja issiq bo'ladi. Chuy oblastida kechasi 13-15, kunduz 19-21 daraja issiq bo'lishi kutiladi. Poytaxtimiz Bishkekda 20-mayda vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Havoning harorati kechasi 14-16, kunduz 20-22 daraja issiq bo'ladi. Shahrimiz Oshda ham 20-mayda vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'ishi kutiladi. Havoning harorati kechasi 14-18, kunduz 24-26 daraja issiq bo'ladi.